Salom aziz o'quvchilar, Scratchda dasturlashni davom ettiramiz. Ushbu darsda shartli ifoda nima ekanligi va to'qnashuvlar asosida ssenariy kabi ko'nikmalarni o'zlashtiramiz. Shartli ifoda kodning bir qismi holatga qarab ishga tushishi. Endi esa biz brauzer orqali Scratchga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Va Scratchga kirganimizdan keyin Scratchda shartli bloklar kontrol menyusida joylashgan. Demak, kontrol menyusini bosamiz va bu yerda ikkita shartli blok mavjud. Birinchisi if then, ikkinchisi if then else. If then ko'rinishi, ya'ni birinchisi javob true bo'lsa, ya'ni haqiqat bo'lsa, Scratch blokining ichidagi buyruqlarni ishga tushiradi. Javob false bo'lsa, ya'ni noto'g'ri bo'lsa, kod ishga tushmaydi. Masalan, ochkolardagi qiymat 10 ga teng bo'lsa, siz yutdingiz, xabari chiqadi. Aks holda hech qanday xabar chiqmaydi. If then else ko'rinishidagi blok javob true bo'lsa, then buyrug'idan keyin amal qiladi. Endi esa if then else ko'rinishi, ya'ni if then else bloki javob true bo'lsa, then buyrug'idan keyingi amal bajariladi. Javob false bo'lsa, else buyrug'idan keyingi amal bajariladi. Ochkolar o'zgaruvchisining qiymati 10 ga teng bo'lsa, siz yutdingiz, xabari paydo bo'ladi. Agar ochkolar qiymati 10 ga teng bo'lmasa, davom eting natijasi chiqadi. Operator bu ikkita qiymat yoki o'zgaruvchilar o'rtasida foydalaniladigan buyruq. Masalan, katta yoki kichik belgilari. Shartli ifodani yaratishni o'rganamiz. Birinchi blokka operator albatta kiritilishi kerak. Bu blok kichik, barobar yoki katta belgisidan iborat bo'ladi. Barobar belgisi chap va o'ng tarafdagi qiymatlarning teng yoki teng emasligini tekshiradi. Masalan, 10 barobar 2 to'g'rimi? False, ya'ni noto'g'ri. 10 soni 2 soniga teng emas. 5 katta 2 to'g'rimi? True, ya'ni to'g'ri. 5 soni 2 sonidan katta. 10 soni kichik 10 sonidan to'g'rimi? False, ya'ni noto'g'ri. 10 soni 10 sonidan kichik emas. Operatorning ikki tomonida bo'sh joy qoldirilib, katakka raqam yoki o'zgaruvchi kiritiladi. Raqamlar kataklar ichiga yoziladi. O'zgaruvchi kiritish uchun variables tugmasi bosiladi. Keyin o'zgaruvchi nomi katak ichiga olib boriladi. Endi esa yana brauzer orqali Scratch dasturiga kirib olamiz va bu yerda avvalgi darsimizdek variables menyusiga kirib make a variable tugmasini bosib ochkolar kiritib olamiz. Endi esa shartli ifodani yaratishni o'rganamiz. Buning uchun biz control menyusidan if then blokini olib qo'yamiz va operators menyusiga kirib shu barobar blokini olib buning ichiga qo'yib olamiz. Endi esa variables menyusidan ochkolarni olib shu yerga qo'yamiz va bu yerga 10 qiymatni yozib olamiz. Kerakli harakatlar if bloki ostida bo'sh joyga olib boriladi. Biz qilganimizdek. If bloki blok ostiga joylanadi. Shu tariqa uning qachon ishga tushishi belgilanadi. Masalan, hozir biz qilganimizdek, yana buning ichiga buning ya'ni tashqi qismiga blok qo'yishimiz kerak. Buning uchun biz events menyusidan when clicked blokini olib qo'yamiz va buning ichiga looks menyusidan say blokini olib qo'yib olamiz va bu yerga siz yutdingiz deb yozib olamiz. O'zgaruvchining qiymatlarini muntazam tekshirib borish, masalan, ochkolar o'zgaruvchisi 10 ga tenglashishi bilan siz yutdingiz. Natijasi chiqarish uchun nima qilish kerak? Bu loopning tashqarisida bo'lsa, dastur ilk marotaba ishga tushirilganda bloklar bir marta bajariladi va boshqa bajarilmaydi. Ya'ni hozir tekshirib ko'ramiz. Variables menyusidan change blokini olib qo'yamiz va bu yerdan ochkolarni tanlab olamiz. Va har safar change ni bossak, ochkolar 10 ga tenglashganda bizda say, ya'ni
yuttingiz deb gapirish kerak bo'ladi. Biroz o'tib ketdik. Endi esa ochkolar 10 ga tenglashdi. Demak, yashil bayroqcha yoki shu blokni bosib olsak, bizda siz yuttingiz degan yozuv chiqishi kerak bo'ladi. Xuddi shunday. Albatta tekshirib ko'ring. Agar o'xshamagan bo'lsa, videoni boshqatdan ko'rishingiz mumkin. O'zgaruvchining qiymati muntazam tekshirib borish uchun, ya'ni bizga o'xshab bloklar bosmasdan ishga tushishi uchun biz if bloki, forever bloki joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda control menyusidan forever blokini olib if bloki tashqarisiga qo'yamiz. Xuddi shunday. Biz sizlar bilan forever loopini qo'yib oldik, ya'ni forever blokini. Endi esa bizda siz yuttingiz yozug'i ketishi uchun biz say siz yuttingiz menyusini, ya'ni siz say siz yuttingiz blokini boshqa blokka o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Buni olib tashlasak ham bo'ladi. Endi esa say for seconds blokini qo'yamiz va bu yerga siz yuttingiz deb yozib olamiz. 2 sekund turaversa ham bo'ladi. Va endi forever blokini tekshirishimizdan oldin bu yozuvni ketkazishni o'rganamiz. Endi esa when green flag clicked blokini bosib olsak va buni yana bosib o'chirsak 2 sekund turib shu yozuv ketadi. Endi esa forever blokini tekshiramiz. Buning uchun biz variables menyusiga kirib set blokini tanlab olamiz va bu yerda ochkolarni tanlaymiz. Bu yerda 0 turishi kerak. Ochkolarni 0 ga tenglashtiramiz. Bu yerda set to 0 turgani uchun shu blokni ustiga bitta bossak, ochkolar 0 ga tenglashadi. Set yozig'i bu shu ochkolarni 0 ga tenglashtiradigan blok hisoblanadi. Endi esa bu blokni olib tashlaymiz. Keyingisi change blokini olib shu yerga qo'yamiz. Va bu yerda ham ochkolarni tanlaymiz. Va shu tergan loopimizni, ya'ni shartli ifodani biz bosib qo'yamiz. Bu yerdan yoki bu yerdan bossak ham bo'ladi. Bu ishga tushdi. Endi esa ochkolar 10 ga tenglashganda bu yerda yozuv chiqishi kerak bo'ladi. Change blokini bitta-bitta bosamiz. Ochkolar 1 ga tenglashdi. Change bloki esingizda bo'lsa, avvalgi videoyimizda aytganimizdek, har bitta bosganimizda ochkolar sonini, qiymatini 1 ga oshiradi. Va ko'rishingiz mumkin, ochkolar soni 10 ga tenglashganda siz yuttingiz yozug'i chiqmoqda. Bu shartli ifodani o'chirish uchun yashil bayroqchani yoki shu blokni when green flag clicked blokini bosib olsak ham bo'ladi. Shartli ifoda ishlashdan to'xtadi. Yana bossak, yana ishga tushadi. 5-chi amaliy ko'nikmaning mashg'ulotlarini bajarib ko'ramiz. Xo'p, 5-chi amaliy ko'nikmada 3 ta mashg'ulot bor. Birinchi mashg'ulotda biz o'zgaruvchi qiymatini muntazam tekshirib borish uchun shartli ifoda qo'shishimiz kerak bo'ladi. Va qiymat 20 ga tenglashganda siz yuttingiz xabari chiqishi kerak bo'ladi. Kelinglar, biz sizlar bilan shu loopni, ya'ni shu shartli ifodani boshqatdan qilamiz. Ya'ni boshqatdan bajarib ko'ramiz. Events menyusidan when clicked blokini olib qo'yamiz. Control menyusidan forever blokini olamiz va if then blokini olib qo'yamiz. Operators menyusidan barobar blokini olib if then bloki ichiga qo'yib olamiz va variables menyusidan ochkolar variablesini olib qo'yamiz va bu yerda 10 ga tenglashtiramiz. Keyin esa looks menyusidan say for 2 seconds blokini olib qo'yamiz. Va bu yerga siz
yutdingiz deb yozib olamiz. Va bizning shartda ochkolar soni 20 ga tenglashsa, siz yutdingiz yozig'i chiqishi kerak bo'ladi. Shuning uchun ochkolarni 20 ga tenglashtiramiz. Shu blokni yoki green flag, ya'ni yashil bayroqni bosib yuboramiz va bizning shartli ifoda ishga tushadi. Va bu yerda change blokini birma-bir bosamiz va 20 ga tenglashganda albatta siz yutdingiz yozig'i chiqadi. İkinci mashg'ulot shundan iborat. Dasturni tahrirlang. Shartli ifodani o'zgartiring. Qiymat 20 ga teng emas, 20 dan katta bo'lsin. Bu yerda tenglashtiruv blokini olib tashlab, biz operators menyusidan 20 dan katta bo'lishi kerak bo'lgan blokni tanlab olamiz va bu yerga 20 ni yozamiz. Va ochkolarni kiritamiz. Endi esa bu yerga ochkolar soni 20 dan katta deb yozib olamiz. Va shu blok ushbu blokni bosib olamiz. Va change blokini bitta bossak, ochkolar soni 20 dan katta yozig'i chiqmoqda. Albatta to'g'ri bajarganingizni tekshirib ko'ring. Endi esa 3-chi mashg'ulot. Bu ushbu mashg'ulotimiz biroz qiyinroq, lekin biz bajarishga harakat qilamiz. Yangi Scratch oynasini ochishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz varog'imizni, brauzerdagi varog'imizni yangilab olsak bo'ladi. Endi quyidagi vazifalarni bajaruvchi dastur yaratishimiz kerak bo'ladi. Demak, foydalanuvchi o'ng strelkani bosganida sprite o'ngga harakatlanadi va o'zgaruvchi qiymatiga 1 qo'shiladi. Foydalanuvchi chap strelkani bosganida sprite chapga harakatlanadi va o'zgaruvchi qiymatidan 1 ayriladi. Agar o'zgaruvchi qiymati 10 dan katta bo'lsa, o'zingiz xohlagan xabar paydo bo'lishi kerak. Agar o'zgaruvchi qiymati 1 dan kichik bo'lsa, boshqa xabar paydo bo'ladi. Kelinglar, ushbu mashg'ulotni biz osonroq qilib bajarib ko'ramiz. Buning uchun bizga events menyusidan avvalgi darslarimizda, 1- va 2- darslarimizda bajargandik when key pressed bloki kerak bo'ladi. Shuni 2 marta tanlab olamiz, shu yerga qo'yib left arrow va right arrow ni tanlab olamiz. Bu demak bizga chap va o'ng strelkani ishga tushirishda yordam beradi. Endi esa wearables menyusiga kiramiz. Change blokini 2 marta tanlab shu yerga qo'yib olamiz. Bu yerda albatta make a wearable dan ochkolar qo'shib olamiz va bu yerda ochkolarni tanlaymiz. Demak, right arrow bosilganda bizda bittadan ochkolar qo'shilishi kerak bo'ladi. Bu yerda va bu yerda bittadan ayrilishi kerak bo'ladi. Xuddi shunday. Bu yerda biz ochkolar sonini o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerda ko'rsangiz bo'ladi, agar 10 strelkani bossak, ochkolar soni 1 ga o'zgarmoqda va chap strelkani bossak, ochkolar sonidan 1 ayrilmoqda. Va biz bu yerda sprite ni ham harakatlantirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz motion menyudan move steps blokini ham olib, 2 marta yoki shu yerga yoki bularning orasiga ham qo'yib olsak bo'ladi. Xuddi shunday. Buning farqi yo'q. Bu yerga 1 yozamiz, bu yerga esa minus 1. Endi esa tekshirib ko'rishimiz mumkin. Agarda chap strelkani bossak, spriteimiz ham chapga harakatlantiradi, ham minus 1, ya'ni ochkolar sonidan 1 ayriladi. Ko'rishingiz mumkin. Va o'ng strelkani bossak, ochkolar soniga 1 qo'shilib, spriteimiz o'ngga harakatlanmoqda.
keyin esa biz o'zgaruvchi qiymati undan katta bo'lsa, qandaydir xabar chiqishi kerak. Buning uchun biz kontrol menyusidan event blokini tanlaymiz va bu yerga 2 marta qo'yib olamiz. O'zgaruvchi qiymati undan katta yoki o'zgaruvchi qiymati birdan kichik bo'lsa, ikkala holatda ham qandaydir xabar chiqishi kerak. Demak, biz if then blokini qo'yib oldik, shartli ifodani blokini va keyingi qiladigan ishimiz biz operators menyusiga kirishimiz kerak bo'ladi va bizning vazifamiz o'zgaruvchi qiymati undan katta bo'lsa va birdan kichik bo'lsa qandaydir xabar chiqishi kerak. Biz shunday qo'yib olamiz. Undan katta bo'lsa va birdan kichik bo'lsa xabar chiqadigan qilib. Va bu bo'sh joyga variables menyusidan ochkolarni qo'yib olamiz. Keyin looks menyusiga kirib if then blokini orasiga say for 2 seconds bloklarni qo'yib olamiz. Demak, bu yerga salom deb yozamiz. Bu yerga esa hayr. Demak, biz agarda sprite'ni o'ngga yoki chapga harakatlantirsak, o'ng strelkani bossak, o'ngga harakatlantiradi va ochkolar soni birga oshib boradi. Chap strelkani bossak, chapga harakatlanadi va agarda birdan kichiklashsa, birga kamayib, qiymat birdan kichiklashsa, 0 yoki -1 bo'lsa, bizga bizani sprite'imiz hayr deb yozuv chiqarish kerak bo'ladi. Buni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Hozir ochkolar soni -1. Agarda 10 strelkani bossak va hozir sprite ochkolar soni qiymati 10 dan oshsa, bizga salom deb yozuv chiqarish kerak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Va chap strelkani bosamiz, bizning qiymatdan 1 ayriladi va sprite chapga harakatlanadi, ochkolar soni ham birdan kamaysa bizga xayr degan yozuv chiqaradi. Ko'rishingiz mumkin. Buni albatta to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirib ko'ring. Agarda sizda o'xshamayotgan bo'lsa, videoni boshidan ko'rib, boshqatdan bajarib ko'ring. Bloklar ketma-ketligi va turishi xuddi shunday bo'lishi kerak. E'tibor berib boshqatdan bajarib ko'ring, agar o'xshamagan bo'lsa. Natijani albatta tekshirib ko'ring. 6-chi amaliy ko'nikma. To'qnashuvlar. Scratch dasturida muayyan harakatni asosiy spriteing boshqa spriteiga to'qnashuvi bilan ifodalash mumkin. Masalan, avtomobil yulduzchaga to'qnashsa, qiymat oshadi. Avtomobil yo'ldan chiqib ketsa, to'xtab qoladi. To'qnashuv shartli ifodaga qo'shiladi. Bunda agar to'qnashuv yuz bersa, muayyan harakat bajariladi. Rangga tegish. Sprite biror rang bilan to'qnashganini aniqlash uchun sensing menyusidan touching color bloki tanlanadi. Endi esa biz sizlar bilan ushbu spriteni o'chirib tashlaymiz va boshqa sprite qo'shamiz. Bizga avtomobil sprite kerak bo'ladi va touching color bloki. Endi esa control menyusidan forever shartli ifodasi kerak bo'ladi va uning ichiga if then bloki kerak bo'ladi. If then blokini ichiga touching colorni joylaymiz va buning rangini qizil rangga o'zgartiramiz. Sizlarda xuddi shunday bo'lishi kerak. Ya'ni color 0 da va bu ikkitasi 100 da turishi kerak. Brightness va saturation. Va keyingisi events menyusidan broadcast blokini tanlab, shu yerga joylaymiz. Va bu yerda new message ni bosib, touching deb yozamiz. Ya'ni tegish. Demak, keyingisi
biz kichik mashq qilamiz. Avtomobil 10 strelka bosilganda harakatlanishi kerak bo'ladi. Buning uchun biz avvalgi darslarimizni eslagan holda when key preset blokini olib right arrow'ni bosamiz va motion menyusidan move 10 steps'ni olib joylaymiz. Bu yerda endi bizning avtomobilimiz 10 strelkani bossak unga harakatlanadi. Endi esa shu avtomobilimiz qizil doiraga tekkanda touching xabari translatsiya qilinishi kerak bo'ladi. Shaxsiy sprite'ni yaratish uchun, ya'ni qizil doirani yaratish uchun mo'yqalam ikonkasi tanlanadi. Biz paint, ya'ni mashi mo'yqalam ikonkasini tanlaymiz va o'zimizning shaxsiy sprite'imizni yaratamiz. Chizish uskunalari yordamida biz qizil sprite dumaloq shaklida yoki o'zingiz xohlagan shaklda yaratishingiz mumkin. Undan oldin biz boya qizil rang qilganimizdek, bu yerda ham color 0, saturation use, brightness use bo'lishi kerak. Va bu yerda ham xuddi shunday. Endi esa dumaloq shaklini tanlab biz dumaloq sprite chizib olishimiz kerak bo'ladi. Xuddi shunday. Va ushbu sprite'ni bol, ya'ni koptok deb nomlasak ham bo'ladi. Va kodga qaytib kiramiz. Bu yerda ko'rsak bo'ladi. Hali ham kodimiz turibdi. Endi esa dasturda asosiy sprite'ning boshqa sprite bilan to'qnashishini ham aniqlashimiz mumkin. Ya'ni da bizning avtomobil sprite'imizni o'ngga harakatlantirsak va ushbu qizil doiraga tekkanida bizga qandaydir xabar berilishi kerak. Bu amalni bajarish uchun sensing menyusidan touching bloki tanlandi va ochiluvchi ro'yxatda kerakli sprite belgilandi. Demak, biz endi ball sprite'ini tanlab olamiz va events menyusiga kiramiz. Va when I receive touching bo'lishi albatta kerak. Va looks menyusiga kirib say for 2 seconds ni tanlaymiz va bu yerga ham touching deb yozamiz. Bizga bu yerda touching degan xabar chiqishi kerak bo'ladi. Va unutmang, bu yerda forever shartli ifodani ham bosib yuborishimiz kerak bo'ladi. Aks holda bu yerda touching degan yozuv chiqmasligi ham mumkin. Forever loopini, ya'ni shartli ifodasini bosib yuboramiz va avtomobilimizni sekin-asta 10 strelkani bosgan holda unga harakatlantiramiz. Va ko'rishingiz mumkin. Bu qizil koptok doirasiga tegganda bu yerda touching xabari chiqmoqda. Teparoq qilib ham harakat qilib ko'rsak bo'ladi. Avtomobil sprite tekkan holda avtomobil sprite, ya'ni tekkan zahoti yo'q, bu yerda touching yozuvi chiqadi. Demak, boshqa sprite bilan to'qnashishni ko'rib chiqamiz. Dastur asosiy sprite'ning boshqa sprite bilan to'qnashishi ham aniqlash mumkin. Ya'ni shu bor sprite'larni bir-biriga to'qnashtiramiz. Bu amalni bajarish uchun sensing menyusidan touching mouse pointer blokini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda xuddi shu blokni tanlaymiz va ro'yxatdan bizga kerakli bo'lgan sprite'ni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Bizning holatda bu kelinglar bell sprite'ini tanlab olamiz va shu yerga qo'yamiz. Qaytib avtomobil sprite'ini tanlaymiz va kerakli bloklarni qo'yib olamiz. Bizga when green flag clicked
blok kerak bo'ladi va control menyusidan albatta forever loop'i va if then bloki ham kerak bo'ladi. Va touching mouse pointer blokini ushbu if then bloki ichiga joylaymiz. Va keyingisi broadcast message 1 ni tanlaymiz va bu yerga new message qilib touching deb yozamiz. Endi esa bell sprite ni tanlaymiz va when I receive touching say for 2 seconds touching deb yozamiz. Endi esa biz sprite'imizni oldinga harakatlantirsak, ikkinchi sprite bilan to'qnashganda bizda touching yozuvi chiqishi kerak bo'ladi. Bu yerda yozuv chiqmayapti, chunki bu yerda biz touchingni bell qilib tanlashimiz kerak bo'ladi. Chunki bu shartli ifoda. Ya'ni broadcast touching ikkinchi sprite ketayotganda qandaydir yoziq chiqishini anglatadi. Va tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ikkinchi sprite bilan to'qnashsa, touching yozug'i chiqishi kerak. Va albatta, yashil bayroqchani bosib yuborishni unutmang. Ko'rishingiz mumkin. Birinchi sprite bilan ikkinchi sprite to'qnashganda bu yerda touching yozuvi chiqmoqda. Endilikda biz 6-chi amaliy ko'nikmaning 7 ta mashg'ulotini bajarib ko'ramiz. Buning uchun biz yangi Scratch oynasini ochishimiz kerak bo'ladi. Yangi Scratch dasturini yaratishimiz kerak. Dastur oynasiga dinozavr spriteini qo'shishimiz kerak. Ushbu spriteni o'chirib tashlab bu yerdan dinozavr spriteini tanlab olishimiz kerak bo'ladi. So'ng yangi bloklar qo'shishimiz kerak bo'ladi. Foydalanuvchi turli yo'nalishga ega strelka tugmalarini bosganida dinozavr yuqoriga, pastga, chapga va o'ngga harakatlansin. Demak, biz sizlar bilan ushbu dinozavrni chapga, tepaga, pastga va o'ngga harakatlantirishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz avvalgi darslarimizni eslagan holda, yodga olgan holda when key preset blokini to'rmatda tanlab olamiz. Va chapga, o'ngga, tepaga va pastga bo'lgan strelkalarni tanlab chiqamiz. Keyin esa motion menyusidan move steps blokini olib, ikki marta chapga va o'ngga qo'yib olamiz va bu yerga minus 1 ni yozsak, ya'ni chapga harakatlanishi, bu yerga esa 1 ni. Va bu yerda change y minusini, ya'ni blokini ushbu up arrow down arrow bloki tagiga qo'yib olamiz. Va bu yerda 1 yozamiz. Bu yerda esa minus 1. Va tekshirsak bo'ladi. Dinozavrni tepaga va pastga, o'ngga va chapga ham harakatlantira olamiz. Endi esa qizil to'rtburchak shaklini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Va agarda dinozavr qizil to'rtburchak shakli bilan to'qnashsa, xabar paydo bo'lishi kerak. Mo'yqalam tanlab olamiz va bu yerni qizil to'rtburchak qilishimiz kerak. To'rtburchak shaklini tanlab ushbu shaklni yaratamiz. Va bu yerda box deb nomlasak ham bo'ladi. Endi esa kodga kiramiz va dinozavrni tanlaymiz.
Biz bundan avval qilganimizdek bu yerda control menyusidan forever loop'ini olib if then blokini joylaymiz. Endi if then bloki ichiga biz sensing menyusidan yoki de touching cover yoki touching mouse pointer blokini qo'yib olishimiz kerak bo'ladi va bu yerda box'ni tanlaymiz. Keyin events menyusidan broadcast blokini tanlaymiz va bu yerga new message qilib touching deb yozamiz. Endi esa box sprite'ini tanlab bu yerda when I receive touching events menyusidan when I receive touching looks menyusidan say for 2 seconds blokini tanlaymiz. Va bu yerda bu yerga ya'ni touching deb yozamiz. Va albatta sprite'imizni harakatlantirishdan oldin albatta dinozavrni tanlashimiz kerak bo'ladi va xuddi shu bloklar dinozavr sprite'ini ichiga, ya'ni dinozavr sprite oynasiga yozilishi kerak bo'ladi. Box sprite oynasiga esa xuddi shu bloklar yozilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Dinozavr blokini tanlab, bu yerda forever loop'ini, ya'ni shartli ifodasini bosib olishimiz kerak. Va ko'rishimiz mumkin sprite'imizni o'ngga, chapga, tepaga va pastga harakatlantirmoqdamiz. Va agarda sprite'imiz qizil to'rtburchakni va agarda sprite'imiz qizil to'rtburchakka tegsa, bu yerda touching degan yozuv chiqmoqda. Mana dumaloq yashil shakldagi sprite'imizni ham yaratib oldik. Endi esa dinozavr sprite'iga qaytamiz. Va ushbu forever shartli ifodadagi, ya'ni shartli ifodani yaratamiz. Buning uchun biz yana control menyusiga kirib, forever loop'ini olamiz. If then blokini joylaymiz. Va sensing menyusidan bu yerda touching'ni tanlaymiz va bu yerda circle'ni belgilaymiz. Keyin esa events menyusidan broadcast bu yerda touching emas, new message qilib circle deb yozamiz. Keyin esa circle sprite'ni bosamiz va when I receive circle looks menyusiga kirib say for 2 seconds bu yerga green circle deb yozamiz. Va bu yerda forever blokini bosib olish esdan chiqmasin. Va bu yerda tekshirib ko'ramiz, albatta agarda sprite'imiz qizil to'rtburchak shakliga tegsa, bu yerda touching degan yozuv chiqmoqda. Keyin esa green, ya'ni da yashil dumaloq shakliga tegganda, bu yerda green circle degan yozuv chiqmoqda. Bu ikinci mashg'ulot edi. Endi uchinchi mashg'ulot. Dasturga qizil va yashil shakl qo'shing. Touching ko'rsatmalarini qaytadan qo'shish shart emas. Demak, dinozavr ikkala sprite'ga ham tegganda, ya'ni ikki xil shakldagi va ikki xil rangdagi sprite'ga tegganda bir xil xabar chiqishi kerak. Biz qizil shakliga, ya'ni to'rtburchak shakliga tegganda bizda touching xabari chiqmoqda edi. Endi circle sprite'ni tanlaymiz va bu yerga touching deb yozsak ikkala sprite'da ham bir xil xabar chiqadi. Qizilga mana tegmoqda, touching degan yozuv chiqmoqda va yashilga ham tegsa touching degan yozuv chiqadi. Mashg'ulotlarni albatta juda ham albatta ushbu dasturni to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirib oling.
Agar sizda o'xshamagan bo'lsa, boshqatdan videoni ko'rib, xuddi shunday qilib chiqishingiz mumkin. Eslab qoling, dinozavr oynasida, dinozavr sprite oynasida ushbu bloklar yozilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Boxda esa shunday. Circle'da esa xuddi shunday. 6-chi amaliy ko'nikmaning 4-chi mashg'uloti. Dasturga istalgan hasharot spriteini qo'shing. Demak, shu yerdan choose sprite bosamiz va kelinglar shu beetle degan spriteni qo'shamiz. Hasharot spriti. Endi esa hasharotlar nomli o'zgaruvchi yarating. O'zgaruvchini yaratishni eslash uchun 4-chi amaliy ko'nikmaga qaytishingiz mumkin. Bu yerda wearables menyusiga qaytamiz va make a wearable ni bosib hasharotlar nomli o'zgaruvchi yaratamiz. Keyin esa dinozavr har safar hasharot sprite bilan to'qnashganda hasharotlar o'zgaruvchisining qiymati 1 ga oshsin. Demak, har safar dinozavr shu hasharotga teganda hasharotlarning qiymati 1 ga oshib borishi kerak bo'ladi. Endi biz dinozavr spriteini qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz bu yerdan dinozavr spriteini tanlaymiz va aytganimizdek, har safar dinozavr spriteimiz hasharot spriti bilan to'qnashganda hasharotlar qiymati 1 ga oshishi kerak bo'ladi. Buning uchun biz tepaga, pastga, o'ngga, chapga strelkalarimizga kodlar yozib olamiz. Buning uchun biz events menyusidan when key preset blokini olib qo'yamiz, to'rmatdi. Demak, bu chap strelka, o'ng strelka tepaga va pastga bo'lgan strelkalarni tanlab chiqamiz. Keyingi qiladigan ishimiz motion menyusidan move bloklarni qo'yib olamiz. U yerga 1, minus 1. Bu yerga esa 1. Va change y blokini ham olib bu yerga qo'yib olamiz. Bu yerga 1. Bu yerga esa minus 1. Keyin esa avvalroq qilganimizdek control menyusidan if then bloklarni to'rmatni qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. Keyin albatta sensing menyusidan touching bloklarni olib qo'yamiz. Xuddi shu yerga. Va bu yerda beetle degan joyni tanlab chiqamiz. Keyingi qiladigan ishimiz events menyusidan broadcast blokini olib if then blokini ichiga qo'yib chiqamiz. Va bu yerda new message qilib touching deb yozamiz. Bu yerda уже bu yerda ham demak bu touching chiqqan, shularni tanlab chiqamiz. Bu tayyor, demak beetle spriteini tanlaymiz va bu yerda when I receive touching events menyusidan va wearable menyusidan change hasharotlar by one. Demak har safar shu ikkita spriteimiz to'qnashganda bizning hasharotlar qiymati 1 ga oshishi kerak bo'ladi. Endi esa tekshiramiz. Demak, birgalikda tekshirishimiz mumkin. Bizning dinozavr sprite tepaga, pastga, o'ngga, chapga yurmoqda. Va har safar hasharotlar, ya'ni hasharot sprite bilan beetle sprite bilan to'qnashganda bizning dinozavr qiymati 1 ga oshmoqda. Buni albatta tekshirib ko'ring.
Endi esa 5-chi va 6-chi mashg'ulotlarni bajaramiz. Dinozavr hasharot sprayti bilan to'qnashganda hasharot sprayti g'oyib bo'lsin. Va spraytlarni yashirish uchun Lux menyusidagi Hide blokidan foydalaniladi. Show blokining vazifasi spraytni paydo qilishdan iborat. Demak, bizning dinozavr sprayti hasharot sprayti bilan, ya'ni beetle sprayti bilan to'qnashganda beetle sprayti yo'q bo'lib qolishi kerak. Bu juda ham oson. Bu yerda dinozavr oynasidagi bloklarga o'zgartirish kiritilmaydi. Beetle sprite'ni tanlaymiz va bu yerda change blokini chetga surib qo'yib, aytganimizdek, Lux menyusidan hide blokini olib qo'yamiz va tekshirib ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin, dinozavr hasharot sprite'iga tegishi bilanoq hasharot sprite yo'q bo'lib qolmoqda. Va bu yerda hasharot sprite'ini yana paydo qilish uchun show blokini olib, bitta bosib olsangiz, yana hasharot sprite paydo bo'ladi. Va dinozavrni yana harakatlantirsak, hasharot sprite yo'q bo'lib qoladi. Keyingisi 6-chi mashg'ulotimizda dasturga yangi hasharot sprite'ini qo'shishimiz kerak. Dinozavr har safar muayyan hasharot sprayti bilan to'qnashsa, ya'ni hasharotlar qiymatiga bir soni qo'shilsin va ayni vaqtda to'qnashgan hasharot g'oyib bo'lib qolsin. Demak, biz hozir qilganimizdek, beetle sprayti yo'q bo'lib qolgandek, bizning yangi spraytimiz ham yo'q bo'lib qolishi kerak va hasharotlar qiymatiga bir ham qo'shilishi kerak. Bu ham juda ham oson. Biz beetle sprite'ini o'chirib tashlashimiz ham mumkin. Endi esa bu yerdan boshqa hasharot sprite'ini qo'shamiz. Kelinglar, bu yerda butterfly sprite'ini qo'shib olamiz. Bu yerga qo'yamiz. Endi esa yana dinozavr oynasida o'zgarishlar kiritilmaydi. Faqatgina bu yerda beetle'ning o'rniga butterfly'ni tanlab chiqishimiz kerak. Agarda shuni qilmasangiz, kodingiz ishlamasligi ham mumkin. Va butterfly sprite'ini bosamiz. Bu yerda events menyusidan when I receive touching blokini tanlab qo'yamiz. Keyin esa wearables menyusini bosamiz va change by one blokini qo'yamiz. Bu yerda albatta touching va bu yerda hasharotlar turishi kerak. Keyin esa Lux menyusiga kirib, bu yerda hide blokini qo'shamiz. Va endilikda har safar dinozavr spraytimiz butterfly spraytimiz bilan to'qnashganda hasharotlar qiymati birga oshadi va butterfly spraytimiz yo'q bo'lib qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Butterfly spraytini yana paydo qilish uchun bu yerda show blokini bossangiz yana paydo bo'ladi va boshqatdan tekshirishingiz mumkin. 6-chi amaliy ko'nikmaning so'nggi 7-chi mashg'uloti. Dinozavr har safar muayyan hasharot sprayti bilan to'qnashsa, hasharotlarni yeyishni yoqtiraman deb aytsin. Xo'p, bu yerda hasharot ko'rinishi uchun shovni bosib qo'yamiz. Va qolgan bloklar bizga kerak emas. Bularni olib tashlaymiz va dinozavr spraytiga qaytamiz. Bu yerda broadcast touching blokini o'rniga boshqa 4-ta blok qo'shib chiqamiz. Lux menyusiga kirib, bu yerda say for 2 seconds blokini qo'yib chiqamiz. Va bu yerga aytgan gapimizni yozamiz. Buni sizlar
copy paste qilib ham shu to'rtta joyga qo'yib chiqsangiz bo'ladi. Endi esa har safar dinozavr sprite'imiz bizning hasharot sprite bilan to'qnashganda, ya'ni butterfly sprite bilan to'qnashganda uning tepasida yozuv chiqadi. Ko'rishingiz mumkin. Albatta mashg'ulotlarni to'g'ri bajarganingizni birma-bir tekshirib chiqing. Agar noto'g'ri bo'lsa yoki kodingiz ishlamayotgan bo'lsa, videoni boshqatdan ko'rishingiz mumkin. O'rgangan bilim va ko'nikmalaringizni rivojlantirish uchun mustaqil ravishda bir nechta loyiha xususiyatlarini ishlab chiqing. Chunki sifatli va puxta o'yin yaratish uchun tajriba katta rol o'ynaydi. Keyingi darsimizda ma'lumotlar kiritishni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.